Jonim senga ming rahmat. Zaboni shirin, ammo дослар, яңа эпизодга хуш келдингиз. Хар доимгидек бүгүн сизларга бир позитивный, ажойип влог кылышка аракет кылабыз. Хоп, бүгүн силер үчүн ажойип сюрприз, ажойип влог бар. Яны Худо алса, Жахачек, яны Жавохор ортогубуз YouTube-да хам өз фаалиятын баштады ва канага болсо бум баштады. Аңызда хозирги влогумуздун асосий каһрамони, яны Жавохор болот. Хоп, мен şu влог турса бир гапырып отурсаңыз, кандай болду мен şu влог алыш? Влог энди Мен самрын, сиз билан ортоқ рой шу влоглари билан қатнашиб, оператор вазифасида юрдим. Сахна ортада юрарди. Агар эътибор берган бўлсангиз, ўша сартарошхонада главный ролда эди. Телефон олганимизда ҳам оператор сифатида ўйнади ва охирги влогимда ҳам. Qiyin bo'ladi, ana shu bo'ladi. Mana shu har doim mening vloglarimni chiqishimni, vloglarimni olishimga yordam berib kelayotgan o'rtog'imiz. Xo'p. Xudo xohlasa mana bugundan o'z YouTube sahifasini boshladi. Azizlar, hozir sizlarga mana shu vlog qo'yib berishimdan oldin azgina men o'zimning fikrlarimni aytib o'taman sizlarga. Qanaqa bo'ldi bu? Keyin vlog nima haqida o'zi? Vlog bitta koreys. Koreys bolasi bilan o'zbek kliplariga Абсолютно o'zbek kliplari, o'zbekcha qo'shuvlarga ularni o'sha videolarni qo'yib berib, o'sha kliplarni qo'yib berib, ularning reaksiyasini kuzatdik. Bu ham qanaqa bo'ldi? Endi kirdik, prosek bolalar bilan karaoke etamiz, kattakon zalda shunaqa bo'ldi, lekin kirganimizdan keyin karishlarni ko'rib qoldik, fotoapparat yonimda, davay bo'ldi deb video olamiz dedi. Shu o'rtada aytib o'tishim kerak, azizlar, bilasizmi, mana shu qanaqadir bir vlog olmoqchi bo'lsangiz, biz Mana shu gaplarni umuman o'ylaymiz. Shuncha hozir gapirayotganimizda ham gaplarimiz qanaqa chaqirishi bilan ko'p savolim o'zi. Shunday qaraymiz, mana atrofga qaraymiz, qanaqadir yaxshi yoki nimadir kallamizga kelsa, o'sha paytda o'zi kameramizni ochamiz, vlog olishga harakat qilamiz. Xuddi hozirgi vlogim mana shunday, ya'ni o'sha qaysidir xonaga kirgan qarasa bitta odamlar qiz o'tiribdi. Ularni ko'rib qoldik, keyin davay bilan bo'lib ketdi. Hozir shu aytyapti, o'zimizdan o'zimizga gapiramiz, shunaqa hech qanaqa to'qqan sherpishisi bo'lmaydi deb aytyapti. Chunki ham yaxshi tabiiy chiqadi. Albatta, mana shu vlogimizni yana ham tabiiyroq chiqishi uchun shu iloji bo'lsa bitta vlog olishga harakat qilamiz. Xo'p, hozir videoni ko'ramiz va davom etamiz. Худо хохламаса учрашармидик. Маматдан улфат қилиб, бошимга кулфат қилиб, давлат кетганда олдим кимга кимлигим билиб, кеча соямга салом бериб юрган кимсалар, андишасиз юрганда ортимдан ғибат қилиб, маматдан улфат қилиб, бошимга кулфат қилиб, давлат кетганда олдим кимга кимлигим билиб Мадорим юк, шу бугунда бор юк, мана шу юрагимда абсолютный бардак. Вот так, кечагида берилган бу ваъдаларинг гапирилди просто так, унутилди дару. Чунин санга минг рахмат. Забони ширин, аммо Sizlar hozir va sizlarga bir ajoyib video bilmadim qanchalik yoqdi yoqmadi lekin menga to'g'risi bu video birinchi marta ko'rgan juda ham yoqdi ayniqsa o'sha nima desa bo'ladi o'sha kliplarga bo'lgan reaksiyasi juda ham mazaq bo'ldi ayniqsa Nasabiyda qo'shilgan Nasabiyda to'g'risi ashulasi juda ham yoqdi mana shu koreyskada bundan tashqari o'sha shorq rep chiqqanda zo'r ketdi buyog'i mazaq bo'ldi to'g'risi mana shu videoni hozir sizlarga qisqacha ko'rsatdim mana shu
iloji boricha to'liqroq videoni ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana shu descriptionda o'rtog'imda YouTube sahifasini linkini qoldiraman. Tezda hoziroq videoni ko'rib bo'lgandan keyin kirib, subscribe qilib, like bosib, bir o'rtog'imizni mana shu Xudo xohlasa birgalikda vloglar olamiz. Nima desa, biz bitta jamoamiz hozirgi kunda. Albatta, har bitta YouTube yoki blogger o'zining faoliyatini boshlayaptimi, uni atrofida mana shular har doim qo'llab-quvvatlaydigan yoki YouTube'larda birgalikda bir-biriga yordam berib turadigan o'rtoqlar bo'lsa va bloggerlar bir-biri bilan hamkorlikda yaxshi ishlasa, ishonamanki, mana shu YouTube'da biz u kanalimiz rivojlanishiga anchagina yordam beradi. Shu bilan bir qatorda azizlar, iltimos qilardim. Subscribe ko'ring. Notifikatsiya qilamiz. Xo'p, bundan tashqari sizlarga bir yana ajoyib vloglar rejalarimiz bor. Juda ko'p. Hali sizlar zerikib ham qolmaysizlar. Bir haftada bir marta video kutib o'tirardingiz, masalan, shu Sarvar kanalida. Endi xudo xohlasa birgalikda qo'yamiz, endi ko'pki bo'ladi. Aktiv ancha ko'paygan. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, oxirgi vloglarim har 3-4 kunda qo'yapman. Bu degani, xudo xohlasa mana shunaqa tez vloglar qilishga harakat qilamiz. Har 3 kunda video Sarvar kanalida. Sarvariga podpisasi qilganlarni menga ham podpisasi qiladigan umiddaman. Albatta, albatta. Yasio Yorobun Sarvar Ali kelishmayapsiz. Kanalga xush kelibsizlar. Assalomu alaykum do'stlar. Yangi epizodga xush kelibsizlar. Xo'p, bugungi videoyimiz har doimgidan ham boshqacha bo'ladi. Ya'ni bugun biz reaksiya videosini qilamiz. Qani ketdik. Bugun reaksiya bildirayotgan insonimiz, ya'ni kim? Ichki tanlaydi. Xo'p, qazilash. Alex Vlogs. Azizlar, assalomu alaykum. Avvalambor Alex Vlogs tanimaydigan insonlar insonlar uchun Alex Vlogs va biz hammamiz birga kursdoshmiz va hozirgi kunda Alex Vlogs ham birgalikda, deyarli birgalikda YouTube sahifasini ochganmiz. Hozirda 5ta video joylashtirdik. Hamma videosi bir-biridan ajoyib. Ya'ni siz bu videolarda Koreya hayoti va Koreyadagi ta'lim tizimidagi yangiliklarni ko'rib borishingiz mumkin, azizlar. Videosida link qoldiramiz. Aldayapti, tashmayman. Xo'p, azizlar, hozir birgalikda reaksiya video bildiramiz. Ko'rmaganingiz azizlar, qanaqa bo'lar ekan bilmayman. Video reaksiya ketdik. Bucha g'alati tuyulishi mumkin, chunki bitta g'alati boshdagi vloglarim. Bugungi vlogim nima desa bo'ladi? Nima desa bo'ladi? Koreyadagi nima desa bo'ladi? O'quvchining Shanbekshanbidan. Ну, muxlislar kutyapti mana shu qizdan bir narsa dermagan, biroq so'z gapirarmagan deb. Qani, gap yo'q. Mana. Endi o'zimiz ham ketamiz shekilli. Mana yeya olmadik. Rahmat. Vlogimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Men halolga aytaman, kutubxonaga boraman. Chiroyli joylar. Ertaga weekend Vlogsda ishlariga omad tilab qolamiz. Mana shu yemay qoldim. Xo'p, azizlar, bundan keyin qanaqa vlog chiqishini xohlaysizlar? Kommentariyada qoldiring, like va subscribe'da ayamang. Xo'p, mana shu vlog bo'yicha kanalimiz tagida description'da qoldiraman. Bemalol kirib shu vlogni ko'rishingiz. Xo'p, azizlar, sizlarga mana shu vlogimiz, mana shu videomiz ozgina bo'lsa-da yoqqan bo'lsa, har doimgida sizlardan atigi like va mana shu yerdagi tugmachaga, o'ng tomondagi tugmachaga subscribe bosib, qo'ng'iroqchani jiring-jiring bosib qo'ysangiz, undan keyin sizlarga
chotki-chotki vloglar qilishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat e'tiboringiz uchun. Bundan keyingi vloglarda uchrashguncha. Sometimes feel like I got no friends.